San mani ko'zimni oqu qorasisan bolam. Aza tutib turar go'yo senga olam. Yuragimni teshib o'tdi-ku dardu nolam. Shahidliging qabul qilsin endi Alloh bolam. Yasholmayapman. Ko'zimni yumsam bombalarni tagida bolam yurganga o'xshaydi. Onajon, qutqaring ona deyotganga o'xshaydi. Avvalambor assalomu alaykum, sizlar bilan Sardorbek Ahmadjon. Bugun biz murojaatga ko'ra Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga yetib keldik. Bu murojaatda aytilishicha bir onaxonimiz o'z o'g'lini musofirdan olib kelishlarini so'ramoqda. Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. Qachon ketgan o'zi o'g'lingiz? O'g'lim 2022-yilda ketgan. 2022-yilda ketib oshxonada ishlab yurgan. Oshxonada ishlab kafeda ishlab yurgan. Kechqurun o'sha har doimgidek ishidan chiqqan mahal to'rtta milisa turgan. Endi o'sha kechqurungi nimalar sumkangizni tekshirib qo'yaylik deyishib, doim o'zi bilan спортивный sumka olib yuradi o'g'lim. Endi ikkitasi tekshirgan, ikkitasi o'g'limni naryoqda gaplashib turishganda o'sha tekshirishganda narkotika solib qo'yishgan o'g'limga. Endi narkotika solib qo'yishganda narkotika chiqdi sumkangdan deb yo mani chaqirishmagan, yo bironta yaqinlarni hech kimni chaqirmasdan o'zlaricha sud qilishib bolamni 9 yilga ozodlikdan mahrum qilishgan. 3 yil o'tirdi bolam, begunohdan begunoh o'tirdi. 3 yil bechora yemagan somsasiga pul to'lab 3 yil o'tirdi. Bolam erkin qush edi. Yosh bola, o'ylab ko'ringlar, 3 yil o'tirishni o'zi bo'lmaydi. Nima qiluvding o'g'lim desam, ona mani bilasiz-ku, man unaqalarni bilib tushunmayman ham ona deydi. Sigaret chekkan bola emas, sigaret ushlagan bola emas, juda mo'min qobil bola edi. 3 yil o'tirdi bolam bechora azoblarda. Endi man yutib o'shanda ham murojaat qildim qancha joylarga, o'g'limni O'zbekistonga перевод qilaylik. O'g'lim bekordan bekor o'tiribdi. Uylanmagan yosh bola hali, go'dak bolam dedim. Desam, bitta unaqa prezident bilan Putin bilan bizni prezident unaqa kelishuvi yo'q ekan deyishdi. Olib o'tolmaymiz deyishdi. O'sha vazirliklarga bordim, ko'p joylarga yugurdim o'g'limni. O'sha baqa O'zbekistonda qancha o'tirsa, bo'lmasa mani qamanglar dedim. Bolamni olib kelib beringlar, mayli, men bir umrga ham o'tiraman bolam uchun. Bolam kelsin O'zbekistonga dedim, bo'lmadi. Xullas 3 yil o'tirgandan keyin endi nima qilishdi, telefon qilib qoldi. Ona dedi, mani urushga taklif qilishyapti, urushga taklif qilishyapti, urushdan ketar nima 3 oy urushga qatnashsam men chiqib ketar ekanman dedi. Men aytdim, yo'q o'g'lim dedim. Borma urushga, hammani o'ligi kelyapti dedim. Seni aldashyapti yana dedim. Sen soddasan dedim. 1 oylik armiyaga ham bormaganman o'g'lim, 1 oylikka bormagan. Aytdim, seni bir deganda o'ldirib qo'yishadi bolam dedim, borma desam, xo'p ona dedi. Oradan 1-2 oy o'tib yana qildi o'g'lim. Yana telefon qildi, yana aytdi, ona bormasam bo'lmaydi, majburlashyapti endi dedi. Men borsam dedi, tezroq chiqib ketar ekanman dedi. Mana o'g'lim, tezroq chiqib ketar ekanman ona, 3 oyda urush tugar ekan. Bunda o'sha turmadan turib telefon qilgani. Men o'sha skrinshot qilib olganman gaplashayotganimda. Mandaqa faxriy yorliq maktabda ham juda a'lo baholarga o'qigan, nihoyatda ham o'qituvchilari maqtashgan, juda ham medallar olib, faxriy yorliqlar olib bitirgan maktablarda. Juda ham aqlli, uquvli bola edi, juda ham odobli bola edi. Ona dedi, keyin yana aytdim, menga so'z berib bormayman deb dedim. O'g'limga hatto mana xatlarim bor. Xatlar yozdim, urushga borma deb. Keyin oxirgi marta telefon qilib, ona bizni dedi izolyatormi, izolyatorga olib kirib qo'yishdi. To'fig'imiz suv dedi, to'fig'imizdan balandda dedi. Men bu yerda dedi 2 kunda o'laman, betzak oldimizda kalamushlar yuribdi dedi. O'sha o'g'limni ham rosa qiynashgan. Keyin chiqib ketibdi o'sha 3 oyga, 3 oyda urush tugaydi, Rossiya grajdanin olasan, tezroq onangni oldiga borasan. Yo'q, onam yolg'iz, men qaruvchisiman, men bormayman, borma degan desa, o'sha majburlashgan o'g'limni endi nima qilgan, bu chiqib ketgan. Chiqib ketgandan keyin menga nima qilgan, telefon qilgan, ovozlilari bor, o'sha qamoqdan chiqqandagi ovozlilari. Qo'yib bersam bo'ladimi? Beriladi deb yolg'on gapirishib, yolg'on yaxshi 3 oyda urush tugaydi deb shunaqa deyishgan. U 3 oyda bas, u 1 yilda ham tugamas ekan urushi. Onajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tengmisiz? Men o'g'lingizman, onajon. Qamoqdan chiqqandan keyin urushga ketayotgandek. Sog' salomatman, Xudoga shukr. Mendan umuman xavotir olmang. Men endi mahbus emasman, onajon. Men endi askarman. Xudo xolasa, oldingizga sog' omon qaytaman. Yonimda sizga, menga o'xshagan akalarim, ukalarim bor. Jonga jon, qonga qon turadigan. Xudo xolasa, oldingizga sog' omon qaytib kelaman. Duo qilib turing, onajon. Yig'lamang, o'ylamang. Hamma yo'g'im sog', hamma yo'g'im. Urush Xudo xolasa tugaydi. Men ozodlikda ozod odam bo'lib qolaman. Mahbus emas. Hamma har kuni bitta to'rt devorning orqasida kun o'tadigan qilib yurmayman, yashab yurmayman, onajon. Самое главное, men ozod odamman. Xudo xolasa urush tugaydi. Xudo xolasa oldingizga qaytaman. Sizni yaxshi ko'raman, onajon. Hammaga salom ayting. Shu nomerda Xudo xolasa telefonda gaplashib turamiz по Telegram. O'zingizni ehtiyot qiling. Duo qiling, onajon, meni duo qiling. Sizni yaxshi ko'raman. Mana shundan keyin o'sha urushdan chiqdi, majburlashib. Men aytuvdim, o'g'lim, bormagin, menga so'z bergin degandim, so'z beruvdi. Lekin majburlash oldidagi bolalar ham biz urushdan qutqarib olamiz, seni urush bas joyga tashlaymiz, sen urushga kirmaysan, bir o'lik toshiysanmi, bir narsalar deb oldidagi bolalar ham bolamni rosa haligi bolam juda ham sodda bola edi, juda ham простой, juda ham sodda bola edi. O'sha suhbat qachon bo'lgan? Hozirgi qo'ygan ovozli yozuv. Bu 18-oktyabrda bo'lgan. Mana 18-oktyabrda, mana shu 2025-yil. Hozir 26, 2025-yil oktyabrda bo'lgan. Mana shu turishi mana. Mana shu hammasi o'g'limni nimasi mana. Oxirgi marta qachon gaplashgansiz? Oxirgi marta 27 man urushga ketayotganda aytdimki, jonim bolam dedim, mana ovozlilarim turibdi, manga dedim, har soatda dedim, manga nima ovozli tashlab tur, o'zingdan tirikligingdan menga xabar berib tur dedim. Ketyapsan ekan, endi ilojim qancha, seni qaytarolmadim dedim. Jonim bolajonim menga dedim, har soatda ovozingni eshitib tur, bo'lmasa man o'lib qolaman dedim. Sensiz yashashim keragi yo'q dedim. Sen mani hayotimni davomchisisan bolam dedim. Xo'p ona, sizga komandirimdan dedi, sizga xabar berib turaman dedi. Onajon, xullas telefon qildim, telefoningizni ololmadingiz. Kasal bo'lib qoldim, urushga ketgan eshit. Mana endi 19-oktyabr ertasiga man Bolajonim, javob yozyapman. Bolaginam, soddaginam, o'zim qora ko'zim. Mani soddagina bolajonim, oxiri ketyapsan ekan urushga bolam. Ertalab kecha uxlolmay chiqdim bolam. Aylanib ketay o'zimni bolajonim. To'rt devor orasida zerikib ketdingmi? Axir urushdan nechtasi qaytmayapti, bedarak. Qaytganlari ham yo'li qaytyapti-yu bolam. Senga bormadim, tayinlagandim-ku bolajonim. Inshaalloh tirik qaytgin bag'rimga bolam. Yuragimga hech narsa sig'madi, telefonimni o'chirib oldim. Ovozingni eshitdim. Sen uchun ko'p duo qilaman, duo qildiraman boshqalarga ham o'g'lim. Inshaalloh endi tirik qaytgin bolaginam, soppa sog'lom qaytgin. Shuncha borma, borma dedim, gapimga kirmading. Endi qo'lingga qurol olarkansan-da bolam. Aylanib ketay sandan o'zim o'rgilib ketay. Mani qo'limdan nima keladi? Ayt, nima yordam beray senga? Men nima qilay sen uchun bolam? Manam boraymi urushga bolaginam? Qanaqa qilib boraman? Qayerdan boraman? Menga ham o'rgat bolam. Manam boray seni o'sha yerlarda ko'ray bolam. Jon bolam, qo'lingga bitta telefon qilgin. Mana shu yerda aytganman. Telefon qilib menga tashlab tur o'g'lim, bitta telefon qilib Telegramdan o'zingni dumaloq video qilib tashlab turgin o'g'lim, iltimos sendan. Qanaqa qilib bo'lsaki bitta telefon qil internetdan. Men bilan doim aloqada tur, men bilib turay har kuni ahvolingni o'g'lim, har kuni har soatda bilib turay qanaqaligingni, iltimos sendan. Onajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Hozir Hammasi yaxshi. Hozir aytadiki, manga pul berishdi deydi. Pul bilan aldashgan, kartasiga 22,5 million rubl solishgan. Hozir aytadi, mani kartamga pul solishdi deb, u bolam o'lishidan bexabar, o'ldirib qo'yishlaridan. Yoshlik qilyapti, pulga aldanma dedim. Sizni o'g'lingiz haqiqiy erkak. Sizga to'g'risini aytaymi? Hech qachon o'zimni bunaqa his qilmagandim. U hozir o'zim haqiqiy erkak his qilyapman. Armiyadan va har kuni yuguramiz, avtomatlarda otamiz, tankalar, pankalar, hayotimda bo'lmagan narsalar shu yerda bo'lyapti, ona. Ayol kishiga o'xshab to'rtta devorlar orasida o'tirish zerikdim, ona. Yana 6 yil o'tiraman, chiqaman, oldisiga boraman, kim bo'laman? Aynalib Ayol ketdi kishidan bola. farqim yo'q, qo'limdan hech narsa kelmaydi. Mana hatto hamma mandaqa o'xshagan, mandan katta katta zabardast erkaklarni oldida bir xilda yugurib, тренировка qilib yuribman. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Mandan xavotir olmang. Telefonni bir haftadan keyin kartochkamizga pul tushadi. 2,5 million rubl tushadi. Xudo xohlasa, shunaqa deyishyapti. 2,5 million, 2 million, 2,5 million pul tushadi, rubl pul tushadi deyishyapti. O'shanda telefon olaman. Ungacha пока mana shu komandirim bo'ladi, Kostya. Komandirim telefonda gaplashib turamiz. Xat Shunaqa dedi. Shu keyin urushga bir oylik poligon dedi, ona, bir oy shug'ullantirishadi dedi. 10 kundan keyin уже urushga qo'yib yuborishdi bolamni, urush o'chog'iga tashlab berishdi. 10 kun shug'ullandi, xolos. 10 kun shug'ullantirishdi, 1-2 hafta ham bo'lmadi. Ona dedi, bular dedi, aldayotganga o'xshayapti, bir oy deyishuvdi dedi. 10 kun shug'ullandik dedi, endi urushga ketyapmiz endi, ona dedi. Bizni dedi, mani dedi, oldi nimaga yozishdi dedi. Mani duo qiling, ayting, hammaga duo qilsin dedi, bolam urushga kirgizib yuborishdi. Keyin komandiriga yozdim, tinmay komandiriga, Kostya degan o'sha o'ris komandiriga yozsam, o'g'ling dedi, ketdi urushga, man bu yerda qolganman, man endi manga yozma dedi. Keyin o'g'lim urushda bitta Xalif degan komandiri Xalif tojik ekan, musulmon, komandiriga yig'lab aytdim, o'g'limni dedim, Olloh uchun saqla mani bolamni dedim, bittayu bitta o'g'lim dedim. Man dedim, shu bola uchun yashayapman dedim, iltimos sendan, musulmon ekansan, Olloh uchun bolamni oldiga tashlama, iltimos, bolamni dedim, ovozini eshittirib tur dedim. Mana shu iltimos qilib so'raganlarim mana, умоляю, Халиф, mani bolamni mana постарайтесь записать мой сын голос, пожалуйста, Халиф, bolamni ovozini eshittirib tur, Халиф, deb bolamni ovozini tinmay nima qilib turdim. Алейкум ассалам, да, алхамдулиллах, все хорошо, все отлично. Yaxshimi o'zi, tuzukmi dedim, har kuni so'rab turdim. Bu ham 2 kunda bir, 3 kunda bir o'g'lim ovozini tashlab turdi manga, mana bolang eshit deb. Shunaqa qilib yozdirib yozib bo'lgan ekan, aytmadi, hech kim bilan gaplashgim yo'q dedi. Bu komandiri manga aytmadi. Bolam o'q yegan ekan qaytadandir, o'shanda ham gospitalga olib borishmay urushda davom etishavergan. Kichkinagina bola, yosh go'dak bolam, baribir 10 yillik, 10 kunlik nima, bir oylik armiyaga ham bormagan. U o'q yesa ham bolam bechorani urushga jo'natishavergan. А что там это, говорю, не отработали по ним? Не успели, двое на улице были, они стояли, она прилетела, кинула, не успели по ним стрелять. Да, я принял этот, там видимость особо нету, они просто по координате идут, работают. Все, принял, Халиф. Assalomu alaykum. Bu 21-dekabrda bo'lyapti. Bolamni anaqaga qo'yib qo'ygan ekan. O'sha nima, dron uchsa o'shanda nima qilasan deb anaqaga дежурный ga qo'yib qo'ygan ekan. Shuni ovozini menga eshittirdi, yalinib o'rganimga shuni eshittirdi, shuni tashlab berdi. Assalomu alaykum. Mani farishtam. Mana shu 27-dekabr oxirgi menga ovozli tashlagan ovozligi bo'ldi. Boshqa bolamni qaytib eshitmadim. Assalomu alaykum. Mani farishtam onajonim. Sizni sog'indim, hammalaringni yaxshi ko'raman. Duo qilinglar, ona. Hamma yoq menda yaxshi. Sog' salomatman. Hammalaringni Sabr qilinglar, mani kutinglar, man qaytaman, xudo xohlasa sog' omon. Komandir bilan yaxshi gaplashing, komandir yaxshi odam, musulmon, yaxshi banda. Bizni yomon joyga yubormaydi, hammasi yaxshi, xudo xohlasa. Hammaga salom ayting, onajon, sizni sog'indim. Hammasi yaxshi manda. Duo qilinglar, onajon, duo qilinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Yangi yil bilan hammani tabriklab qo'yinglar mani. Mana shu oxirgi nimasi bo'ldi. Boraman oldingizga, ona, kuting deb bechora bolam kelmay ketdi. Bir umrga ketdi endi bolam. Soddagina bolam hammaga ishonaverardi. Hammani o'zidaqa bilardi. Yashagandek bo'lmayapman. Yasholmayapman. Ko'zimni yumsam bombalarni tagida bolam yurganga o'xshaydi. Onajon, qutqaring, ona deyotganga o'xshaydi. Uyga kirsam uyda bolamni siymosi. Nima qilishni bilmayapman. Ko'chalarda yursam bolamga o'xshagan bolalarni ko'rsam dod deyman. Hecham yasholmayapman. Qancha joylarga murojaat qildim. Bolamni olib kelib beringlar. Mayli, tirigini bo'lmasa ham hech bo'lmasa jasadi kelsin bolamni. Man ham odamlarga o'xshab janoza o'qittiray bolamga. Qur'on o'qiy borib qabrini ziyorat qilay, qabriga gullar ekay. Janozasini bo'lsa ham nima, mayitini bo'lsa ham olib kelib beringlar desam, xalqim bechora, xalqim yozyapti menga, faqat xalqim yordam beryapti. Hech qaysi bir tashkilotlardan, kattalardan, Tashqi ishlar vazirligi hech kim yordam bergani yo'q. Faqat mana shu xalq dardimni eshitib, tinglab, dardkash bo'lib yozib, ko'nglimni ko'tarib turishibdi. Man Sizni o'g'lingiz o'ldi deb kim aytdi? Mani o'g'lim o'ldi deb bir Nursulton degan bola, mana u bolani ham rasmi bor. Nursulton degan bola billa bo'lgan ekan, okopni ichida bo'lishgan ekan bular yer tagida. Uni ukrainlar ko'rib qolishganda, uni pozitsiyani bildirib qo'yishgan bolalar. Ukrainlar o'sha yerga bomba tashlashgan, bitta o'sha bola telefon bor bola tirik qolgan. U bola ham oyoq qo'li uzilib ketgan. Shu bola meni oqtar ekan. Men rosa oqtardim. Butun Rossiyani murklarni hamma yoqda oqtardim-da, bolam topilmadi. Mayda-mayda bo'lib ketgandir jasadlari bolamni. Parcha-parcha bo'lib tariqday bo'lib ketgandir. Qatlariga o'q tegdiki, bolam qatlari og'rib jon berdi ekan. Qatlaridan qo'llari oqdi ekan. Yasholmayapman shularni o'ylab. Bolajonim yo'lyapti, nimalarni his qildi ekan. Onam yolg'iz qolyapti deb o'yladim ekan. Mani kechiring ona, bormadingiz kebobman. Mani majbur qilishdi deb o'yladim ekan, o'lyapti bolam bechora. Singisini ham to'yini ko'rmadi. Bolam ketgan, qamalib ketgandan keyin singlisiga bitta o'zim yolg'iz to'y qildim. Nevara ko'rdim, nevaramni ham, jiyanini ham ko'rmadi. O'sha o'rtog'i aytdi, o'g'lingizni oqtarmay qo'yavering, biz birga edik, bitta man tirik qoldim. O'g'lingiz o'lib ketdi deb shu bola aytdi. Bu ungacha ishonmadim. Ungacha 15-20 kun o'tib ketdi oradan. Ungacha ishonmadim. Keyin bu bolani gapini eshitib, shundan keyin lekin ha demak bolamni oxiri boshiga yetishibdi-da. Qamaganlari ham qolmasa o'shanga ham qoniqmay oxiri o'ldirishibdi-da dedim. Bolam bilan qancha necha marta boraman dedim, o'sha urushga ham ko'p boraman deb shaylandim, aviakassalarga kirdim Ukrainaga. Lekin bilet yo'q ekan Ukrainaga. Bolar borolmadim, yo'lini topolmadim. Borganim dedi balkim o'sha mayilma teshik bo'lib bolamni qutqarib qolarmidim. Ko'p harakat qildim, lekin nima qilay? Ojiz ekanman, ayol ekanman, qo'limdan hech narsa kelmayapti. Jonim, ukajonlarim, menga yordam beringlar. Mani bolam kelish, hech bo'lmasa jasadi kelsin. Axir o'zbekmiz, musulmonmiz, musulmoncha qilib ko'may bolamni. O'ris yurtlarda qolib ketmasa, atlarda Qur'on o'qilmaydi. O'zbekistonimizda masjidlarda 5 mahal o'tganlarga atab Qur'on o'qiladi, 5 mahal namozlarda ruhlarga o'qiladi. Bolam bahri olsin, hech bo'lmasa. O'sha dalalarda bolam hayvon hasharotlarga yem bo'lib qolib ketmasin jasadiyam. Man qanday yashayman endi? Yasholmayapman. Hech kimni shunaqa bolasi bilan sinamasin. Hech kimga ravo ko'rmayman. Bola bilan hech qaysi ota onani sinamasin. Sizga o'xshagan onalarga, otalarga nima deysiz hozir? Nima fikringiz bor? Man endi nima derdim? Hech qachon bolalaringni bag'rilaringdan qo'ymanglar, hech qachon. Mayli, och qolsalaring ham bolalaringni jo'natmanglar o'sha Rossiyaga. Mani bolam ham borma degan edim. Ona, ko'ryapsiz, O'zbekistonda bu yerda нормально ish yo'q, to'plaganimiz qornimizdan o'tmayapti, ona, to'plolmayapmiz, topganim qornimdan o'tmayapti. Borsam, Xudo xohlasa, yaxshi ishlarga kiraman, pul topib sizga jo'nataman, uylanaman, uy joy qilaman, ona. Chiroyli qizlardan o'zingiz topasiz, to'y qilamiz deb ko'p osmon osmon orzu havaslar bilan ketgan edi bolam. Borib soddagina bolamni tuzoqqa tushirishdi. Hech qancha ishlamay bolam qamalib ketdi. Harakat qildim, ertadan chiqarolmadim. Endi jasadini olib kelmasam, man bir umr o'zim kechirolmayman. Yo bo'lmasam mani ham urushga jo'natinglar, man ham urushga borib bironta bolani bo'lsa ham saqlab qolay bolam uchun. Mana shu o'zbek o'g'lonlarini bo'lsa ham, bo'lmasa hamma mandaqa onalar juda ham ko'p ekan, jabrdiyda onalar. Hammamizni to'plab turib jo'natinglar urushga. Biz farzandlarimizni o'zimiz himoya qilib olardik o'shanda. O'zimiz himoya qilib, man farzandimni, agar man urushda bo'lsam, o'sha o'qqa o'zimni tutib berardim. O'shani o'rniga o'zim kirardim agar shunaqa mumkin bo'lganda. Bolamni saqlab qolardim. Endi nima qilay? Bolamdan ayrilib qoldim, pahlavon o'g'limdan. Uylashim kerak, uylayman deb yuruvdim. Sepsidirg'alar to'plab yuruvdim bolamga. Shimildiq ko'rmay ketdi mani bolam. Hur ketdi bolam. Bokir ketdi Allohning oldiga. Yasholmayapman, bolamni siymosi ko'zim oldimdan ketmayapti. Nimadan qanaqa ovoz keldi dedingiz? Безвевший пропавший degan qog'oz keldi. U qog'ozga ishonmadim. Man ona ekanman-da, bolam o'lgan yo'q dedim. Bolam tirik bo'lishi mumkin emas deb surishtirdim. O'shandan beri bir minut yashashimda halovat yo'q. Hozir ko'rsataman qanaqa qog'oz. Yasholmayapman. Qanaqa qilib bo'lsaki bolamni olib kelishim kerak. Alloh uchun menga yordam beringlar bolamni olib kelib olishimda. Bir umr man duo qilaman. Oxirgi nafasim qolguncha duo qilaman man. Bolamni olib kelishimda yordam beringlar. Bu yerdan 13-yanvar kuni безвевший пропавший. Hech kimni farzandi bilan sinamasin. Hech qaysi ota-ona bolam demasin. Mani bolam ota mehri ko'rmagan yoshligidan. Bitta o'zim. Ha, shu bola mani bu Alloh boquvchi qilib menga bergan edi, o'sha bolani sababchi qilib. Endi mani hozir boquvchim ham yo'q. Endi qari onam borlar. Onamni pensiyasiga yashayapman. O'zim bir ish qilay desam, boladan ayrilgan ona ishlolmas ekan. Xayolim bolamda. Hech qanaqa ish qilolmayapman. Sog'ligimni yo'qotganman. Akam arava yetalaydi. Halol rizq topib keladi. Och qolayotganim yo'q, alhamdulillah. Shukr qilaman. Shukr qilaman. Allohning qazoyi qadariga ham iymon keltirganman. Allohga isyon qilmayman. Alloh qanaqa qilib o'zi xohlagandaqa o'zi oladi, lekin jasadini olib kelishga hech bo'lmasa bitta sababchi kerak-ku. Ukajonlar, sababchi kerak-ku jasadini olib kelishga. Jasadini olib kelinglar. Jasadi kelish kerak bolamni. Bu Qur'onlar o'qishim kerak, qabristonga borishim kerak, gullar ekishim kerak bolamga. Ruhi osmon samolarga uchgan bolam. Aza tutib turar go'yo senga olam, yuragimni teshib o'tdi-ku dardun olam. Shahidliging qabul qilsin endi Alloh olam. Og'ir ekan onalarga farzand dog'i. Ohlar urdim, faryod soldim, bag'ringni o'qlar ilma teshik qilgan chog'i. Meni g'amga qo'yib urushlarga ketib qolgan jigar poram, shahidliging qabul qilsin endi Alloh bolam. Olib ketdi seni mendan bu zolim urush. Endi menga juda qiyin bu dunyoda yashab yurish. Badallari ilma teshik bo'lib ketgan murg'ak bolam, shahidliging qabul qilsin endi Alloh bolam. Zulmkorlar o'ris, millati yo'q, iymoni yo'q, qoning ichib nafas olar vijdoni yo'q. Menga tegsa bo'lmasmidi o'sha senga otilgan o'q. Qiyomatga qoldi endi diydor jigar poram, shahidliging qabul qilsin Alloh endi bolam. O millatlar o'zbek qonin ichib yurar, musulmonlar mehnatiga davron surar, narkotika tashlab qo'yib poylab turar, qamoqlarda zulm chekkan jigar poram. Ruhi osmon samolarga uchgan bolam, aza tutib turar go'yo senga olam. Yuragimni teshib o'tdi-ku dardu nolam, shahidliging qabul qilsin endi Alloh bolam. Og'ir ekan, og'ir ekan onalarga farzand dog'i. Ohlar urdim, faryod soldim, bag'ringni o'qlar ilma teshik qilgan chog'i. Meni g'am g'ussalarga qo'yib urushlarga ketib qolgan jigar poram, shahodating qabul qilsin endi Alloh bolam. Olib ketdi seni, olib ketdi seni mendan bu zolim urush. Endi menga juda qiyin bu dunyoda yashab yurish. Badanlari ilma teshik bo'lib ketgan murg'ak bolam, shahidliging qabul qilsin endi Alloh bolam. Zulmkorlar o'ris, millati yo'q, iymoni yo'q, qoning ichib nafas olar vijdoni yo'q. Menga tegsa bo'lmasmidi o'sha senga otilgan o'q. Qiyomatga qoldi-ku endi diydor jigar bolam, shahidliging qabul qilsin Alloh bolam. U millatlar o'zbek qonin ichib yurar, musulmonlar mehnatiga davron surar, narkotika tashlab qo'yib poylab turar, qamoqlarda zulm chekkan jigar go'sham. Tirikligingni emas, endi jasadingni kutyapti onang, shahidliging qabul qilsin Alloh bolam. Bolajonim bolam. Bolam, qatlarda qolding bolam. Sani o'rningga man ketsam bo'lmasmidi bolam? Sendan keyin yashab bo'lmayapti bolam. Azizlar, mana ko'rdilaring videoda shu chiqib turgan kartalarga va telefon raqamlari shu opamizni nomida bemalol kimni qanaqa ehsonlari bo'lsa, ehsonlarni ayamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Sardorbek Ahmadjon bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.